Assalomu alaykum barchaga. Karantinda zerikmasdan o'tiribsizlarmi? Bugun sizlarga Pareto qonuni haqida qisqacha gapirib bermoqchiman, uni bitta misol bilan tushuntirib bermoqchiman. Pareto qonuni o'zi nima? Pareto qonuni Vilfredo Pareto tomonidan ishlab chiqilgan. Bir kuni Pareto o'zini bog'iga kiradida, o'zi ekkan no'xatlarni 20% 80% daromad keltirayotganini bilib qoladi. Va natijada 20-80 qonunini ishlab chiqadi. Aynan mana shu 20-80 qonuni Pareto qonuni deyiladi. Ana endi kelinglar, men sizlarga bir kichik misol bilan tushuntirib beraman. Sizni bir kuningizni olaylik. Bir kuningizni olaylikda, o'sha kuningizni ertalabki turgan vaqtingizga eng muhim bugun kun davomida qilishingiz kerak bo'lgan ishlaringizni o'sha ertalabki bajaring. Va qolgan ahamsar o'sha eng muhimlaridan ko'ra ahamiyatsizroq bo'lgan ishlaringizni keyinga qoldiring, kunning boshqa qismiga. Lekin aynan o'sha kunning ertalabki qismiga bugungi kun davomida qilishingiz kerak bo'lgan eng muhim ishlaringizni qiling. Va mana shu qiladigan ishlaringiz 20% ni tashkil qiladi va kun davomidagi samaradorligingizni 80% ni tashkil etadi. Va qolgan 80% qiladigan ishlaringiz kun davomidagi samaradorligingizni 20% ni tashkil qiladi. Va mana shu Pareto qonuni deyiladi. Pareto qonunini hamma soha vakillari o'ziga moslab ishlatishi mumkin. Men sizlarga hozir o'sha bitta kichik misol tariqasida keltirib o'tdim. Bu Pareto qonuni hamma sohaga ishlatilib ketaveradi. Sotsiologlar, psixologlar, iqtisodchilar hamma o'ziga moslab ishlatadi. Nima uchun aynan 20-80, balki 13-87 bo'lishi mumkin, balki 25-75 bo'lishi mumkin, balki 26-74 bo'lishi mumkin. Nega aynan 20-80 demoqchi bo'lsangiz, unaqa sonlar ham bo'lishi mumkin, lekin qolib o'sha 20-80. Aynan mana shuning uchun ham Pareto qonuni deyiladi. 20-80 qonuni. Bugungi sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan qisqacha videom shundan iborat edi. Agar Pareto qonuni haqida qisqacha bo'lsa ham ma'lumot bera olgan bo'lsam, bundan xursandman. Kuningiz maroqli o'tsin, karantinda zerikmang, o'zingizga bir qulayroq, o'zingizga yoqimli biror mashg'ulotlar toping va albatta kanalimga a'zo bo'ling. Xudo xolasa bundan keyin qiziqarli videolar sizlarni kutib turibdi. Hammaga omad tilayman.